Assalomu alaykum barcha-barchaga. Yaxshimisizlar, tuzukmisizlar, tinchmisizlar? Biz bir qator adresimizni tushuntirib o'tib ketsak, biz adresimiz Aron rayoni Tepaqo'rg'on sentrida joylashgan, gimnaziya maktabini oldida, litseyni oldida. Maycom kompaniyasini to'g'risida, protiv Maycomni to'g'risida joylashgan. Xizmatlar bo'lsa kelaverasizlar. Ish vaqtimiz ertamangi 9:00 dan kechki payt 18:00 gacha. Telefon nomerlarimiz 0773 bilan 33 13 35. Xizmatlar bo'lsa, aviabiletlar olish kerak bo'lsa, chorni списка tekshirish kerak bo'lsa, undan tashqari kserokopiya xizmatlarimiz bor. Shu xizmatlarimiz kerak bo'lsa, telefon qilaverasizlar yoki ofisimizga kelaverasizlar. Xudo xohlasa, inshaalloh ishimizga 100% garantiya, kafolat beramiz. Undan tashqari Faberli'da narsalari bor. Opa singillarimiz uchun kerak bo'lsa kelib olib ketaverasizlar. Original toza Faberli'da o'zini порошоgi bor. Shu ozgina choy qoshig'ida solsanglar 5-6 kilo kirga yetadi. Oppoq qilib, toza qilib chiqarib beradi. Barcha narsalarimiz original, xudo xohlasa inshaalloh garantiyasi bilan. Undan tashqari подарка larimiz bor. 1300 so'mdan boshlanadi. Ichida atir, krem и dezodorant. Undan tashqari maktab bolalariga konservalarimiz bor. Inshaalloh arzon narxlarda, ko'proq olsanglar оптом narxlarda arzon qilib beramiz. Daftarlarimiz 7 so'mdan, обложка si bilan 10 so'm. Ruchkalarimiz bor, har xillari 8 so'mdan boshlanadi ruchkalarimiz. Ko'proq olsanglar arzonroq qilib beramiz. Aviabilet, kserokopiya, черный списка tekshirish kerak bo'lsa, shu nomerga murojaat qilaverasizlar, telefon qilaverasizlar, связь damiz. 773 bilan 33 13 35.